Shlaklar va taksilar uchun eng samarali 8-ta ichakni tozalash vositasi. Xayrli kun azizlarim. Ushbu videoda siz uyda ichaklarni qanday tozalash kerakligini va ichaklarni nima uchun kerakligini bilib olasiz. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Voyaga yetgan ichakning uzunligi 8 metrga yetadi. Ichak nafaqat tananing hayotiy muhim funksiyalariga ega. Shuningdek, odamning umumiy holati va tashqi ko'rinishiga ham bunga bog'liq. Zararli mikroorganizmlar, bakteriyalar, viruslar, parazitlar, allergenlar va boshqalar ichak shilqavati va ichak shilqavatiga qarshi kurashishga qodir. Ular immunoglobulinlarni o'rab turgan va himoya plyonka bilan ajralib chiqadi. Shuning uchun kuchli immunitet va sog'lom ichak o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri bog'liqlik mavjud. Sog'lom ichak esa toza ichakdir. Taksilar va taksilar to'planishidan, shuningdek, ichak devordagi najosli toshlardan qutulish mumkin bo'lgan mayda tolalar bilan qoplangan. Oziq-ovqat bo'laklari, ayniqsa tez-tez to'planishi ichakning ichiga tushadi. Shunchaki tanadan uzoq vaqt chiqmagan shlak najosli toshlarga aylana boshlaydi. Endi nima uchun ichaklarni tozalash muhimligini tushunib olasiz. U hatto bizga tishlari va tilida bilashka sezsangiz yordam kerakligini anglatadi. Uyquchanlik, beparvolik, tez-tez bosh og'rig'i, qichqiriq, og'izdan yomon nafas, quruq toshmalar ko'rinishidagi teri muammolari va qichishish, najos bilan bog'liq muammolar, ichakdagi og'riqlar, bularning hammasi shilinishning alomatlaridir. Tananing slaging alomatlari. Bizning tanamiz kasalliklarning rivojlanishiga yo'l qo'ymaslik uchun keraksiz toksin yuklardan xalos bo'lishni so'raydi. Biz hammamiz ichaklarni tozalanishini o'ylagan eng mashhur va birinchi usul bu ehtimol eng samarali usul, ammo juda ko'p vaqt talab etadi. Bunga qo'shimcha ravishda har kim ham o'z xohishi bilan bu muolajani bajarishga tayyor emas. Tozalanishning afzalliklari shundaki, u kira olmaydigan joylarga kirib borishi mumkin. Protsedura uchun keraksiz bo'lgan narsalarni yuvib tashlaydi. Sizga mos ravishda qo'xna kerak bo'ladi. 1,5 litr sizning e'tiboringizni tortadi. Zarur bo'lgan narsa klizma hisoblanadi. Ular shpritsdir. Eng muhimi, yuvish tarkibini tayyorlashdir. U oddiy qaynatilgan suv bo'lishi mumkin. Yoki siz suvga soda va limon kislotasi yoki limon sharbati, marganez qo'sha olasiz. Yoki hatto pishirish sodasi bilan eritmani tayyorlash uchun o'simlik moyi, ramashka yoki selderiydan tayyorlangan o'tlarni tayyorlashingiz mumkin. 1,5 litr uchun 1 osh qoshiq soda nisbati bo'yicha ko'rsatma oling. Bunday kompozitsiya mukusni eritadi va ichak devorini tozalaydi. Kaliy permanganat bilan eritma juda pushta bo'lishi kerak. Bu taxminan 2 litr suv uchun. Kaliy permanganat kristallari bunday kompozitsiya chirish mahsulotlarini va ularning patogen mikroflorasini yo'q qilish orqali ichakni dezinfeksiya qiladi. Limon sharbati bilan eritma. Bu ozgina nordon bo'lishi kerak. Bunday kompozitsiyani eritadi va shlaklarni olib tashlaydi. Ehtiyot bo'ling. Ortiqcha kislota katta ta'sirga ega. Xoknaning yordami bilan suv tozalash kursi 7 kun. Bunday kurs yiliga bir marta amalga oshirilishi mumkin. Ichakni tozalashning yana bir usuli dorivor o'simliklarni tayyorlash, qabul qilishdir. Biz murakkab ta'sir ko'rsatadigan xomashyo tarkibini taklif qilamiz. Bu quruq o'tlarning muayyan nisbatlardan iborat bo'ladi. 4 osh qoshiq o'tni choleretik bilan aralashtiramiz. Immortelle shuvoqi yoki momoqaymoq 3 osh qoshiq. Lokasativ o'simliklar tayyorlash. Bulyon yig'ish ko'rsatmalariga muvofiq tayyorlangan 1,5 osh qoshiq olish kerak. Qaynoq suv haqida 1 soat turib, 1 stakan quyinglar va asta-sekin bulyon olib keyin yotishdan oldin ichish kerak. Eng yaxshi natijaga erishish uchun ertalab oziq-ovqat olish emas, balki bo'sh oshqozon uchun 1/2 stakan kefir ichish mumkin. O'simlik davolash kursi 14 kun. Davolash profilaktika maqsadida 1 yilda 1 marta amalga oshiriladi. Oziq-ovqatda qat'iy cheklovlar talab etiladi. Aksincha, uning yo'qligi butun kun davomida iste'mol qiladigan barcha narsa,
Har soatda bir stakan uchun qat'iy ravishda olinishi kerak bo'lgan yangi siqilgan sharbatdir. Va bu 2 litr sharbatdan foydalanish kerak. Har qanday sabzavot yoki meva sharbati, hatto meva sabzavot aralashmasi ham bo'lishi mumkin. Bu yerda hech qanday cheklovlar yo'q. Agar siz yangi siqilgan sharbatni tayyorlash imkoniga ega bo'lmasangiz, do'kondan xarid qiling. Bu tarkibi 100% tabiiy sharbat bo'lishi muhimdir. Qo'shimchalarsiz sharbatni tozalash tavsiya etiladi. Oyiga bir marta birinchini o'tkazish tavsiya etiladi. Keyingi mashhur usul kefir bilan tozalash. Yana hech qanday oziq-ovqat yo'q, faqat bir stakan kefir. Har soatda eng ko'p yoqadigan birini tanlang. Kefir umri 5 kundan oshmasligi kerakligini esda tutish muhimdir. Mahsulotni tanlashda e'tibor bering. Muhim nuqta: tozalash kefir yordamida amalga oshiriladi. Ular har qanday nordon sut mahsuloti, yogurt yoki rezinka. Sabzavotlarni tozalash uchun quyidagi usul: xom salat, turp, gulkaram, oq karam, turp qovoq, sholg'om, sabza va bolgar qalampiri tanlangan. Sabzavotlardan rutabaga salat tayyorlash faqat bir chimdim tuz yoki ozgina o'simlik moyi xizmat qilishi mumkin. Har qanday qaymoq yoki mayonez albatta tayyorlangan salatni butun kun uchun foydalidir. O'zgarish uchun har bir taom uchun turli xil salatlar tayyorlashingiz mumkin. Salatga ko'katlar va uzoq donli guruchni sotib olish tavsiya etiladi. Chunki u kamroq kraxmalni o'z ichiga oladi. 20 osh qoshiq guruchni sovuq suv bilan yuvib, 5 kun davomida zarur bo'lgan varaqni xollash uchun muzlatkichda qoldiring. Ya'ni har kuni guruch kosasini olish kerak bo'ladi. Yana yuvib tashlang va suvning yangi qismlarini to'ldiring. Guruchni namlash don tarkibini g'ovak qiladi. Bu uni nafaqat ichakni emas, balki boshqa tana tizimlarini ham tozalaydi. Sorbentga aylantiradi. 5 kundan keyin yana guruchni yuving va tuz qo'shmasidan pishiring. Olingan pyurena 5 qismga bo'lish kerak. Guruchning yangi partiyasini iste'mol qilishning birinchi kunida har doim kerak bo'ladi. Keyingi takrorlash guruchni tozalash yiliga bir necha marta amalga oshirilishi mumkin. Ichaklarni tozalash birinchi navbatda tashqi o'zgarishlarni sezasiz. Teri sog'lom, elastikroq bo'ladi. Nozik ajinlar ham yo'qolishi mumkin. Tashqi ko'rinish, kayfiyat va energiya oqimining yaxshilanishini sezasiz. Eng muhimi, salomatlikka aks ta'sir qon tozalanadi. Qon oqimi yaxshilanadi. Bosh og'rig'i sizni azoblashni to'xtatganini sezasiz. Ovqat hazm qilish yaxshi bo'ladi. Bo'g'inlar yanada uyg'unlashadi. Sog'lom ichak holatini saqlab qolish sog'lom tozalashdan ko'ra osonroq va foydali ekanligini tushunish muhimdir. Undan keyin oziq-ovqat iste'mol qilish uchun cheklashsiz hayot tarzi, har doim xom ashyoni ortiqcha iste'mol qilmang. Tez-tez va ortiqcha shakarni iste'mol qilishdan voz keching. Kun davomida qo'shimcha faoliyatni qo'shing. Dam olish kunida jamoat transporti o'rniga yurishni tanlang. Faol yurish uchun tabiatga boring yoki hovuzga boring. Kasallikning boshlanishini kutmang. Bir qadam oldinda bo'ling. Umid qilamizki, siz o'zingiz uchun foydali bo'lgan narsani eshitdingiz. Agar bu video sizga ma'qul bo'lsa, uni qarindoshlaringiz va do'stlaringiz bilan baham ko'ring. O'zingizni ehtiyot qiling va doimo sog' bo'ling. Doktor O'z kanalida ko'rishguncha. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish.